Hammaga salom foydakashlar, Foydakash YouTube kanaliga xush kelibsiz. Bugun sizlar bilan qanday qilib Telegramdan osongina spamdan chiqish usullarini o'rgatib o'taman va spam bo'lib qolgan bo'lsangiz qanday qilib begonalarga yozishni ham sirini o'rgataman. Albatta, videomiz boshlashdan oldin mana shu Foydakash YouTube kanalimizga obuna bo'lib qo'yishingizni so'rayman, chunki 1200 taga biz foydakashlar chiqdik va yaqinda 1500 taga ham chiqamiz degan umiddaman. Qachonki bizning obunachilarimiz ko'payib boraversa, men sizlarga sifatli va manfaatli bo'lgan videoroliklarni chiqarishga harakat qilaman. Videoni oxirigacha ko'ring va qandaydir savol va takliflaringiz bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiring. Men ularning har birini o'qib javob berishga harakat qilaman va sizning muammoingiz, misol uchun Telegramda yoki qandaydir ijtimoiy tarmoqlarda qandaydir joylarga tushunmayotgan bo'lsangiz, mana shu videoning kommentariyasiga yozib qoldirsangiz, men ularga ham videorolik qilib chiqarishga harakat qilaman. Bunday bo'lsa, biz videorolikni boshladik. Mana biz Telegramga ham kirib oldik. Mening bu akkauntim spam bo'lmaganligi uchun men sizga lekin spamdan chiqish usulini o'rgatib o'taman. Demak, men ko'pgina obunachilarimga spamdan chiqarib berganman akkauntlarini. Shuning uchun men qanday qilib spamdan chiqarganligimni sizlarga ham ulashmoqchiman. Birinchi navbatda siz agar Telegram akkauntingiz spam bo'lib qoladigan bo'lsa, Telegramdan spam info botini, aynan mana shu Telegram botni qidirib topishingiz kerak bo'ladi. Chunki bu bot orqali siz spamdan chiqishingiz mumkin. Faqatgina mana shu bot orqali spamdan chiqasiz. Bu botni username, ya'ni mana shu spam bot deb Telegramdan poiskoga qidiradigan bo'lsangiz, aynan mana shu bot kelib chiqadi. Bu botga kirasiz, start buyrug'ini bosasiz. Bosganingizdan so'ng sizning agar akkauntingiz spam bo'ladigan bo'lsa, siz mana shu yerda demak yozuv chiqadi. Sizning akkauntingiz qanchadir vaqt mobaynida demak bloklangan, ya'ni siz begona kontaktlarga yoza olmaysiz, cheklov bor degan yozuv chiqadi. Bu yozuv chiqqandan keyin siz nima qilasiz? Siz shikoyat yuborishingiz kerak bo'ladi. Shikoyatni faqat to'g'ri yuborish kerak. Agar xato yuboradigan bo'lsangiz, uni siz o'qib chiqqan taqdirda ham spam info bot adminlari sizga akkauntingizni spamdan chiqarmaydi. Demak, startni bosib, bu yerda ikkita tugma chiqadi. Ya'ni birinchisi bundan men xato, ya'ni bu qilgan ishimdan aybdorman, va ikkinchisi shikoyat yuborish, shunaqa tugmalar chiqadi. Mana shu shikoyat yuborish tugmasini bosasiz. Bosganingizdan so'ng maxsus tekst bor, ya'ni shikoyat yuborish matni. U matnni men Telegram kanalimga tashlab qo'yganman. Bu Telegram kanalim Telegramdan Dadaxon _blogger Telegram kanalini qidirib topadigan bo'lsangiz, aynan mana shu Telegram kanalga kirasiz. Kirganingizdan so'ng bu yerdan yuqoriroqqa chiqasiz. Yuqoriroqqa chiqamiz. Bu yerdan mana ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Aynan mana shu tekstni. Bu tekst ingliz tilida yozilgan. Bu tekstni shunchaki kopirovat qilib, bu yerdan shikoyat yuborish joyiga yuboradigan bo'lsangiz, buni o'qib chiqib, ya'ni bu to'g'ri yozilgan, ya'ni spam bo'lgan akkauntlarni to'g'ri chiqarib yuboradi. Agar xato tarzda to'satdan sizning akkauntingiz spam bo'lib qoladigan bo'lsa, mana shu tekstni yuborsangiz 100% akkauntingizni spamdan chiqarib yuboradi. Chunki men sinab ko'rganman bu usul orqali. Shunchaki mana shu tekstni ustiga bosib turasiz va yuqorida kopirovat tugmachasi bor. Mana shuni kopirovat qilib olasiz, ya'ni nusxalab olasiz. Nusxalab olganingizdan so'ng boyagi botga qaytib, bu yerdan shikoyat yuborish tugmachasini bosib, bu matnni kirgizib yuborasiz. Mana shu spam degan joyini o'chirib yuborasiz. Bo'ldi. Keyin sizni demak buning adminlari, spam info bot adminlari o'qib chiqadi va akkauntingizni spamdan chiqaradi. Faqatgina do'stlar, agar sizning akkauntingiz bir umrlik spam bo'lishi mumkin yoki vaqtinchalik 1 oylik, 3 oylik, xullas shunaqa uzoq muddatli spam akkauntlar bo'lishi mumkin. Ularni siz boshqa usul bilan chiqarsangiz bo'ladi. Bu usul shunchaki xatolik sifatida akkauntlar blok bo'lib qolganda mana shu usul orqali chiqarsangiz bo'ladi. Lekin sizning bir umrlik yoki 1 oylik, 3 oylik akkauntingiz spamga tushadigan bo'lsa, siz buni boshqa usul bilan chiqarasiz. Bu usul do'stlar, Telegramdan o'zining premium xizmati bor. Ya'ni Telegram premium xizmati. Mana shu Telegram premium xizmatini siz sotib olishingiz kerak bo'ladi Telegramda. Bu 1 oyligi 36.000 so'm, agar o'zingiz oladigan bo'lsangiz, 1 oyligi 36.000 so'm. Mana shu 1 oyligini o'zingiz 36.000 so'mga olib, keyin
siz men aytgan mana shu aytgan usulim orqali shu tekstni yuboradigan bo'lsangiz, sizning akkauntingizni 100% Telegramda spamdan chiqaradi. Ya'ni Telegram Premium sotib olganingizdan so'ng siz oddiy foydalanuvchilarga nisbatan ko'proq demak imkoniyatlarga ega bo'lasiz. Mana shu imkoniyatlarda aytilmagan joyi bor. Ya'ni spamdan ham Telegram akkauntingiz chiqarib yuboriladi va spamga sizning Telegram akkauntingiz qachonki Telegram Premium sotib olganingizda tushmaydi. Agar siz Telegram Premium olishni bilmasangiz, men Telegram Premium olishni YouTube kanalimga video rolik qilib chiqarganman. Bu video rolik YouTube kanalimga kirasiz. YouTube kanaliga kirganingizdan so'ng Telegram Premium olish mana shu video rolik bor, ya'ni 17 minutlik Telegram Premium olish siri. Aynan mana shu video rolikni boshdan oxirigacha ko'rsangiz, 100% o'rganib olasiz qanday qilib Telegram Premium olishni. Agar siz umuman hech narsasiga tushunmagan bo'lsangiz ham, mana shu video rolikni oxirigacha ko'rganingizdan so'ng 100% siz Telegram Premium olishni o'rganib olasiz. Mana shu video rolikni ko'rib Telegram Premium olishni o'rganib olgandan so'ng, men aytgan usul orqali Telegramdan spamdan chiqishingiz mumkin bo'ladi. Agar shu taqdirda ham Telegramda spamdan chiqa olmasangiz, yana bir usul bor. Bu usul do'stlar, Telegramdan qidiruv joyiga foydakash spot, ya'ni bizning Telegram kanalimizni qidirib topasiz. Aynan mana shuni qilib yozadigan bo'lsangiz, bizning original Telegram kanalimiz kelib chiqadi. Ya'ni 100% ishonchli bo'lgan foydakash spot Telegram kanali kelib chiqadi. Mana shu Telegram kanaliga o'tasiz. O'tganingizdan so'ng bu Telegram kanaliga obuna bo'lib qo'yishingiz kerak bo'ladi. Obuna bo'lib qo'yasiz. Bu o'zingiz uchun foydali. Obuna bo'lib qo'yganingizdan so'ng do'stlar, biz Telegramda virtual Telegram akkauntlar sotish xizmatimiz bor. Ya'ni siz virtual Telegram akkaunt sotib olib, bemalol boshqalar bilan aloqaga chiqishingiz mumkin bo'ladi. Mana bizda Bangladesh Telegram akkauntlari bor. Hozir ham mana shu Telegram akkauntim Bangladesh nomeriga ochilgan Telegram akkaunt. Mana shu akkauntlardan birini sotib olasiz. Sotib olganingizdan so'ng bemalol boshqalar bilan demak yozishingiz mumkin bo'ladi. Bu akkaunt do'stlar xuddi o'zimizning o'zbek akkauntlariday bir xil ishlaydi. Faqatgina Bangladesh nomeriga ochilgan, ya'ni virtual Telegram akkaunt. Buning sim kartasi yo'q bo'ladi, shunchaki Telegramda virtual Telegram akkaunt sifatida ishlatsangiz bo'ladi. Misol uchun mana men o'zimning adminimga yozib ko'rsataman. Mana shu Dadaxon O bizning Telegramda admin hisoblanadi. Mana shu adminga siz bemalol yozib Telegram akkauntlar sotib olishingiz mumkin bo'ladi. Spam bo'ladigan bo'lsangiz siz yoza olmaysiz mana shu adminga, lekin bizda spamlar uchun ham admin bor, ya'ni foydakash spam admin bot. Mana shu admin botga kirasiz. Kirganingizdan so'ng boshlashni bosib yozasiz. Salom, menga demak nomer kerak deb yozasiz va siz narxi va karta raqam tashasangiz to'lov qilaman deb yozadigan bo'lsangiz, sizga admin bu so'zlaringizni, yozgan gaplaringizni o'qib chiqib, sizga karta va nomerning narxini yuboradi. Mana Bangladesh nomeriga ochilgan Telegram akkaunt. Bu akkauntlar 100% ishonchli, 100% boshqalar bilan yozisha olasiz. Xuddi mendek men yozdim adminga, ya'ni bu akkaunt spam emas. Agar siz men aytgan usul orqali chiqa olmasangiz spamdan mana shu virtual akkauntlarni sotib olib bemalol boshqalar bilan yozishingiz mumkin bo'ladi. Chunki odamlar bor, ya'ni muhim ishlarni Telegramda qiladi va spamga tushib qoladi va spamdan chiqa olmaydi. U muhim ishlari qolib ketadi. Mana shu Bangladesh nomerlarini sotib olib, ya'ni Telegramda virtual nomerlarni sotib olib, bemalol o'zlarining ishlarini Telegramda bitirib olishlari mumkin bo'ladi. Bu sizlarga qo'shimcha yordam. Demak, mana shu tarzda bemalol siz spamdan chiqishingiz mumkin bo'ladi do'stlar. Telegram Premium olib berish xizmatimiz ham bor. Agar boya o'rgatgan, ya'ni ko'rsatilgan videodan ham ko'rib tushuna olmasangiz yoki qila olmasangiz men aytgan narsalarni Telegramdan mana shu adminga yozish orqali ham Premium sotib olishingiz mumkin bo'ladi. Bizning foydakash spot Telegram kanaliga kirib, bemalol obuna bo'lib qo'yib, bu yerdagi adminlarga, ya'ni agar spam bo'lmasangiz Dadaxon Oga yozib
mana shu adminga yozib Telegram Premium sotib olishingiz mumkin bo'ladi. Agar spam bo'ladigan bo'lsangiz, mana shu foydagash admin spam adminga yozib Telegram Premium yoki Telegramda Bangladesh akkauntga ochilgan nomerlar sotib olishingiz mumkin bo'ladi. Hammaga rahmat do'stlar. Videoni oxirigacha ko'rgan bo'lsangiz, videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Xayr, salomat bo'ling.